Umra litsenziyasi uchun talablar qiyinlashtirildi. Ziyorat narxlari oshishi mumkin. Hukumat 2030-yilgi yalpi ichki mahsulot prognozini yangiladi. Va'da qilinayotgan ko'rsatkichlar iqtisodiy mo'jizaga teng. O'zbekiston KXSH va Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga a'zo bo'lmaydi. Kichik AES'lar esa butun respublika bo'ylab qurilishi mumkin. Assalomu alaykum. Ortda qolayotgan haftaning shu va boshqa muhim xabarlari kunuz digestida. Din ishlari bo'yicha qo'mita umra litsenziyasi uchun yangi talablarni e'lon qildi. Hukumat qarori bilan tasdiqlangan bu talablar avvalgisidan ancha qiyin. Endilikda umra ziyoratini tashkil etish bilan shug'ullanuvchi firmalar 100 ming dollar emas, 1 million dollar miqdoridagi mablag'ini ziyorat jamg'armasiga zaxira qilib qo'yish kerak. Bundan tashqari, litsenziya olgan firma umra xizmatlarini 3-chi davlatlar yoki boshqa tur operatorlar orqali ko'rsatmasligi, Saudi Arabistondagi hamkor kompaniya bilan o'zaro hisob kitoblarini faqat banklar orqali amalga oshirishi kerak bo'ladi. Shu va boshqa qator talablarni buzgan yuridik shaxslar 75 million so'm jarimaga tortiladi. Talablarning kuchaytirilishini rasmiylar ayrim tur firmalarining nojoiz harakatlari bilan izohladi. Qayd etilishicha, tur firmalar tomonidan vizalarni soxtalashtirish, mehmonxonalarda joy band qilmaslik, qaytish aviachiptalarini xarid qilmaslik kabi tashkiliy kamchiliklarga yo'l qo'yilgan. Natijada 13 mingdan ortiq vatandosh xorijda sarson bo'lgan. Bir necha ming o'zbekistonlik Saudiya Arabistonida bo'lish qoidalarini buzgani uchun deportatsiya qilingan. Avvalgi litsenziyalar bekor qilinmaguncha O'zbekistonda 100 ming dollar mablag'ini zaxira qilib qo'ygan 77 tur firma umra xizmatlarini ko'rsatayotgandi. Zaxira talabining 10 barobarga oshirilishi umrachi firmalar sonini keskin qisqartirishi aniq. Tan narxining oshishi va raqobat muhitining yomonlashishi esa yakunda o'zbekistonliklar uchun umraga borish qimmatlashishiga sabab bo'lishi mumkin. Biroq din ishlari bo'yicha qo'mita raisi Sodiqjon Toshboyev 1 million dollarni katta miqdor emas deb hisoblamoqda. Endi katta miqdorda emas, bu oldingi xabarlaringiz bo'lsa kerak, bungacha bizlar 100 ming dollarga nima qilingan edi, qo'yish o'zlaringiz ko'rgansizlar, bu haqida bir marta menimcha yoritmadingizlar, 15 ming yaqin fuqarolarimiz Saudiya Arabistonida qolib ketdi, buni hammasi hukumat tomonidan olib kelindi. Demoqchimanki, mana bu 1 million qo'yiladigan bo'lsak, bu 1 million ham havo yo'llarniki 600 dollardan hisoblaydigan bo'lsak, yerdagi mehmonxonalar boshqa hisobini olib turib, u ham 1000 kishiga yetyapti. O'sha mana 15 ming kishidagi muammolarimiz o'zlaringiz guvohi bo'ldingizlar, qo'yilgan 100 ming dollar 100 kishini ham qaytarib olishga imkoniyatimiz yo'q edi. Toshboyevning so'zlariga ko'ra, yangi qaror vatandoshlarning umra firmalarga murojaat qilmasdan o'zlari mustaqil tarzda umraga borish huquqini cheklamaydi. Saudiya Arabistoni o'tgan yildan boshlab O'zbekiston vatandoshlariga ham elektron viza bera boshlagan. Bu vizani Saudiya aeroportlariga borganda ham rasmiylashtirish mumkin. Ko'p martalik viza yil davomida umra amallarini bajarish va podshohlik bo'ylab sayohat qilish imkonini beradi. Bemalol hech qanaqa to'sqinlik yo'q. Mana NUSK degan Saudiya Arabistoni proga dasturi bor. Uydan o'tirib turib bemalol olib turib borib kelaversin. Xolisi onlayn viza olib, xolisi Saudiya orqali, Dubay orqali borsin, xolisi Turkiya orqali, xolisi to'g'ridan to'g'ri reys borsin. Bunga hech qanaqa qarshilik yo'q. Faqat yana aytayman, fuqarolarimizda tushuncha noto'g'ri bo'lyapti. Uydan o'tirib bemalol olishingiz mumkin. Bunga hech qanaqa nima yo'q, to'sqinlik yo'q. Saudiya ham buni bemalol ochib qo'ygan. Din ishlari bo'yicha qo'mita raisi Saudiya Arabistoni tomonidan O'zbekistonga ajratilgan 24 minglik haj kvotasidan to'liq foydalanilmayotgani, hajga haligacha 15 ming o'zbekistonlik yuborilayotganiga izoh berib, kvotalardan to'liq foydalanish uchun tashkiliy masalalarni hal qilishga vaqt kerakligini aytdi. Hajga boradigan ziyoratchilar soni sekin-sekin ko'tarib boriladi, dedi Toshboyev. O'zbekiston hukumati 2030-yilga borib, yalpi ichki mahsulotni 200 milliard dollarga yetkazmoqchi. Bundan avval belgilangan maqsadli ko'rsatkich 160 milliard dollar edi. Oshirilgan prognozga ko'ra, 6 yildan keyin jon boshiga yalpi ichki mahsulot hajmi 4 ming dollar emas, 5 ming dollar bo'lishi aytilyapti. Bu haqda makroiqtisodiy ko'rsatkichlar va davlat byudjet masalalari bo'yicha prezident huzurida o'tgan yig'ilishda ma'lum qilindi. Ta'kidlanishicha, yil yakunigacha iqtisodiy o'sish kamida 6% bo'lib, yalpi ichki mahsulot hajmi 111 milliard dollarga yetishi kutilmoqda. Lekin bu ikki raqam bir-birini inkor qilishi izoh talab holat bo'lib turibdi. Chunki avvalroq O'zbekiston iqtisodiyotining 2023-yilgi hajmi qayta baholashdan o'tkazilib, o'tgan yilgi yalpi ichki mahsulot 91 milliard dollar emas, 102 milliard dollar bo'lgani qayd etilgandi.
Lekin bir yılda bu hacim 111 milyar dolarga yetişiyor için yıllık o'sish 10% bo'lishi kerak. Xuddi shunday 2030 yilgacha iqtisodiyot ko'lamini 200 milyard dolarga yetkazish uchun yillik o'sish o'rtacha 10% dan kam bo'lmasligi talab qilinadi. Bunday iqtisodiy mo'jiza dunyo tarixida kamdan kam kuzatilgan. Mas'ullarga O'zbekistonning suveren kredit reytingini investitsion darajaga olib chiqish vazifasi ham yuklatildi. Buning uchun hozirgi reytingni 3 pog'onaga yaxshilash talab qilinadi. Lekin shuni ham inobatga olish kerakki, O'zbekiston ilk marta 2018-yilda suveren kredit reytingini olgan bo'lsa, o'shanda olingan spekulyativ toifadagi BB reytingi haligacha o'zgarmay kelmoqda. Ya'ni, iqtisodiy sektor mas'ullari oldida oxirgi 6 yilda oshirilmagan reytingni kelgusi 6 yilda 3 pog'onaga oshirish vazifasi turibdi. Rasmiylarga ko'ra, yig'ilishda kelasi yilgi inflyatsiya darajasini 7% dan oshirmaslik topshirig'i berilgan. Pul qadrsizlanishi 2026-yilda 5-6% darajasida saqlanishi, 5%lik targetga 2027-yilda erishilishi ko'zda tutilmoqda. 2025-yilda 78 ta tuman o'zini o'zi moliyalashtirishga o'tkazilishi, eksport hajmi 25%ga oshirilishi reja qilingan. Respublika bo'yicha ta'mir talab holatdagi 4700 ko'prikni 3 yil ichida bosqichma-bosqich ta'mirlash vazifasi qo'yildi. Kam quvvatli atom elektr stansiyasi nafaqat Jizzaxda, balki respublikaning boshqa hududlarida ham qurilishi mumkin. O'zatom agentligi Toshkentda o'tgan konferensiyada kichik AESlar uchun istiqbolli maydonlar xaritasini ko'rsatdi. Unga ko'ra, kichik atom stansiyalari deyarli barcha viloyatlarni qamrab olishi mumkin. Agentlik direktori Azim Ahmadxo'jayevning so'zlariga ko'ra, tanlab olingan 14 ta istiqbolli maydonni batafsil o'rganish rejalangan. Forish tumanidagi atom elektr stansiyasini qurish direksiyasi direktori Otabek Omonovning aytishicha, stansiya uchun yadro yoqilg'isini ishlab chiqarishda mahalliy urandan foydalaniladi. Bunda o'zbek urani Rossiyaga olib borilib, o'sha yerda boyitiladi va yoqilg'iga aylantiriladi. AESda ishlatilganidan keyin yadro chiqindisi yana Rossiyaga olib ketiladi. Omonovga ko'ra, loyihani moliyalashtirish masalasida xorijiy va mahalliy banklarga takliflar yuborilgan. AESning qiymati va iqtisodiy hisob-kitoblari esa ochiqlanganicha yo'q. Ayni paytda O'zbekiston KXSHT va Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqiga qo'shilish niyatida emas. Bu haqda Toshkentda o'tgan boshqa bir konferensiyada Qonunchilik palatasi spikerining birinchi o'rinbosari Akmal Saidov ma'lum qildi. Uning so'zlariga ko'ra, harbiy bloklarga qo'shilish O'zbekiston tashqi siyosatining asosiy tamoyillariga zid. Biz yigitlarimizni hech qachon harbiy missiyalarni, shu jumladan tinchlikparvar missiyalarni bajarish uchun yubormaymiz. Hududimizda xorijiy harbiy bazalar bo'lmaydi, dedi Saidov. Yevrosiyo iqtisodiy ittifoqi masalasida esa parlament komissiyasi bu tashkilotning 1000dan ortiq hujjatlari o'rganib chiqqan va shunday qarorga kelgan. O'zbekiston bu ittifoqda kuzatuvchi maqomida qolishdan manfaatdor. Akmal Saidov Qozog'istonni misol keltirib, ular ittifoqqa qo'shilishdan juda kam foyda olganini aytib o'tdi. Qo'shimcha qilib o'tamiz, joriy haftada Qozog'iston BRICS'ga a'zo bo'lmasligini e'lon qildi. Prezident Qosim-Jo'mart To'qayevga a'zolik taklifi berilgan bo'lsa-da, bu taklif milliy manfaatlar nuqtai nazaridan ko'rib chiqildi va Qozog'iston hozircha BRICS'ga qo'shilishi rejalashtirilmayapti, deya ma'lum qilindi. Bu xabardan ko'p o'tmay Rossiya Qozog'istondan bir nechta turdagi qishloq xo'jaligi mahsulotlari importini taqiqladi. Rosselxoznadzor buni karantin talablarining buzilishi bilan izohlagan. Rossiyada o'zbekistonlik va tojikistonlik migrantlarni Ukrainaga qarshi urushga majburlash holatlari davom etmoqda. Bu holat ayniqsa qamoqxonalarda ommaviy tus olgan. Urushga borish uchun shartnoma imzolamagan mahkumlar jazo izolyatoriga joylashtirilayotgani, koloniya xodimlari migrantlarni bunga majburlash uchun ularni boshqa mahbuslarga kaltaklatayotgani haqida xabarlar bor. Matbuotdagi xabarlarga ko'ra, urushga o'z xohishi bilan borganlarga go'yoki frontning xavfsizroq qismiga jo'natish va'da qilinmoqda. O'zbekiston rasmiylari, xususan Tashqi ishlar vazirligi va ombudsman bu holatlar bo'yicha biror chora ko'rayotgani yoki yo'qligi ma'lum emas. Dushanba kuni O'zbekistonning Qozon shahridagi bosh konsulxonasi bayonot bilan chiqib, vatandoshlarni urush targ'ibotlariga berilmaslikka chaqirdi. Xorijiy davlatdagi harbiy harakatlarda qatnashgan barcha O'zbekiston fuqarolari
istisnosiz jinoiy javobgarlikka tortilishi ta'kidlandi. Deyarli har hafta respublikaning u yoki bu viloyatida Ukrainadagi urushda qatnashganlar ustidan sud hukmlari o'qilmoqda. Kuni kecha Bulung'urlik 56 yoshli erkak Donetskdagi harbiy harakatlarda qatnashgani uchun 3 yilga ozodlikdan mahrum qilindi. E'tiborlisi, uning urush tomon yo'li Rossiyaning Toshkentdagi elchixonasidan boshlangan. Elchixona unga yo'llanma berib, fuqarolik olish uchun Chelyabinskka borishni tavsiya qilgan. Urushda ikki oyog'i va bir qo'lidan yaralangan erkak vatanga qaytganida qo'lga olingan. Bu hafta yana nimalar ro'y berdi? Olmaliqda 4-chi misni boyitish fabrikasi qurilishi boshlandi. 5 milliard 300 million dollarlik loyihaga Toshkent viloyatiga tashrifi chog'ida prezident Shavkat Mirziyoyev start berdi. Davlat rahbari 4 milliard 600 million dollarlik 3-chi fabrika qurilishini ko'zdan kechirdi. Ma'lum bo'lishicha, ayni paytda 5-chi fabrika ham loyihalashtirilmoqda. Bu korxonalar yoshlik bir konidagi madanlardan yuqori qiymatli mahsulotlar ishlab chiqarishga qaratilgan bo'lib, birgina 4-chi fabrikaning yillik ishlab chiqarish hajmi salkam 2 milliard dollarga yetishi aytilmoqda. Birjada AI80 benzini narxi tonnasiga 10 million so'mdan ham oshib ketdi. Shu tariqa oxirgi 1 yil ichida AI80 ning birja narxi salkam 40% ga ko'tarildi. Narxlar oshishi taklif hajmining keskin qisqarishi fonida ro'y bermoqda. Ayni paytda global bozorlarda neft narxi arzonlashayotganiga qaramay, O'zbekistonda benzinning sifatli turlari ham qimmatlashishdan to'xtamayapti. Mamlakatimizda yuqori sifatli benzin narxi Amerika Qo'shma Shtatlaridagi narxlarni ham ortda qoldirgan. Qo'shni Turkmaniston va Qozog'iston bilan esa 2 barobardan ko'proq farq yuzaga kelgan. UzAvto Motors Chevrolet Cobalt'ning Midnight nomli dizaynini taqdim etdi. Rasmiy relizga ko'ra, birinchi bosqichda yoritish tizimi va diskalar qoramtir tusga o'tkaziladi. Keyinchalik avtomobilning ichki dizayni ham yangilanadi. Shuningdek, bu versiya 106 ot kuchiga ega 1.5 litrli dvigatel va avtomat uzatmalar qutisiga ega bo'ladi. Yangi versiya avvalgi komplektatsiyaga qo'shimcha sifatida chiqarilishi aytilmoqda. Eslatib o'tamiz, Cobalt uchun istalgan vaqtda shartnoma olishning to'xtatilganiga kelasi oyda ro'parosa 2 yil bo'ladi. 16 oktyabr kuni Qozog'istonda sodir bo'lgan ayanchli yo'l transport hodisasi oqibatida O'zbekistonning 6 fuqarosi halok bo'ldi. Yana 4 nafari shifoxonaga yotqizildi. Qurbonlardan 2 nafari bolalar. Mahalliy nashrlarga ko'ra, Jak rusumli yengil avtomobilda Rossiyadan qaytayotgan o'zbekistonliklar Mang'istov oblastida yo'l chetida to'xtab turgan MAN yuk mashinasiga borib urilgan. Tashqi ishlar vazirligining ma'lum qilishicha, kasalxonada bo'lib turgan 4 vatandoshning ahvoli yaxshi, ular sog'ayishi bilan O'zbekistonga qaytariladi. Favqulodda vaziyatlar vazirligi kunlar sovishi sababli ogohlantirish bilan chiqdi. Hafta o'rtalarida kechasi harorat ilk marta 0 darajaga tushdi. Isitish mavsumi boshlanarkan vatandoshlarga pechka va dudbronlar sozligini tekshirish tavsiya qilinmoqda. Dudbronlar har xil buyumlar bilan yopilib qolmagani, yoriqlar yo'qligiga ishonch hosil qilish kerak. Rasmiy ma'lumotlarga ko'ra, O'zbekistonda 2020-23 yillarda 600 dan ortiq kishi is gazdan zaharlangan, ularning 400 dan ortig'i halok bo'lgan. Har qishda shu bo'lar takror. Keyingi haftada uchrashguncha.